Suhbatdoshimiz Nodirbek Mirzaahmedov Osiyo chempionligini qo'lga kiritdi. 49 kg vazn toifasida keling, uni ham fikr mulohazalariga quloq tutaylik. Nodirjon, bu galgi Osiyo chempionati sizda qanday taassurotlar bilan yodda qoldi? Avvalambor assalomu alaykum. Bu Osiyo chempionatini ancha kutdim desam bo'ladi. Ko'rganingizdek 49 kg vaznni olimpiadadan olib tashlab qisqartirishdi va yana Osiyo chempionatiga qaytarishga qaror qilishdi. Shu qaror qilishganini eshitib yana ham mashg'ulotlarni kuchaytirdik. Ustozlarimiz bilan Rentek Yusupov, Bekzodbek Qodirovlar bilan mana shu turnirlarimizning natijasi ustozimiz bilan o'g'itlari bilan yana bir bor Osiyo chempioni bo'ldim deb o'ylayman. Tushunarli. Sizning O'zbekiston chempionatida har doimgi raqibingiz Hasanboy Do'smatov bo'lar edi. Mana Hasanboy Do'smatov professional boksga o'tib ketdi. Ya'ni olimpiadadan bu vazn toifasi olib tashlanganidan so'ng siz mana Osiyo chempionatida qatnashdingiz. Endi maqsad professional boksga o'tishmi? Hozircha любительский boksda qiladigan ishlar bor deb o'ylayman. Hali Xudo xolasa mana jahon chempionatida ham 49 kg vazn bo'ladi deyshotdi. Xudo xolasa jahon chempioni bo'lib balki men olimpiada qaytar kim edim to'g'ri. Yani olimpiada chempion bo'lish niyatlarim ham bor. Hali umidlar so'nmagan deb aytsam bo'ladi. Demak, agar 49 kg vazn toifasi olimpiadaga qaytmasa 52 kg vazn toifasiga ko'tarilishingiz mumkinmi? Albatta, harakat qilib ko'ramiz 52 kg vaznda ham. Mumkin. Tushunarli. Endi Osiyo chempionatida final jangi haqidagi fikrlaringizga quloq tutsak, umuman qozog'istonlik raqibingiz sizga qay darajada raqobat, qarshilik ko'rsata oldi deb o'ylaysiz? Osiyo chempionatida final jangi qozog'istonlik bokschiga qarshi olib bordim. Qozog'iston yosh bokschi ekan, juda ham g'alabaga intiluvchan bokschi. Shunga qaramay, tajribani ishga solib, ustozlarimizdan o'g'itlari bilan g'alaba qozondim deb o'ylayman. Mana ko'rinib turibdiki, qoshingizdan juda jiddiy jarohat olgansiz. Bu qaysi jangda yuzaga keldi? O'sha final jangida azgina shu boshla to'qnashib ketgan natijasida azgina qoshim yorildi. Rahmat Nodirjon, o'ylaymizki, barcha o'zingiz niyat qilgan maqsadlaringizga erishasiz. Kerak bo'lsa olimpiada chempioni bo'lib yurtimizga qaytish nasib qiladi. Rahmat.